Yo'llardagi xavfsizlik avvalo harakat ishtirokchilarining yo'l harakati qoidalariga bo'lgan hurmatlariga bog'liqdir. Bu hurmatni esa bolalikdan singdirish zarur. Unutmang, yo'l harakati qoidalariga amal qilish o'z uyimiz ostonasidan boshlanadi. Hurmatli ota-onalar va kattalar, bolalarning maktabgacha va maktabdan uygacha xavfsiz yetib borishida eng avvalo siz javobgar ekaningizni yana bir bor eslatib o'tamiz. Bolani yo'llarning qatnov qismidan yolg'iz o'tishiga yo'l qo'ymang. U bilan birgalikda faqatgina piyodalar yo'lakchasidan o'ting va o'tayotgan vaqtda quloqchin va gadjetlardan foydalanmang. Bolani o'qituvchisiga shaxsan o'zingiz topshiring va dars tugagach yana o'qituvchidan uni qabul qilib oling. Qoidalarga amal qilishda birinchi navbatda o'zingiz namuna bo'lib, bolaga turli qiziqarli o'yin va amaliy mashg'ulotlar tarzida qoidalarni muntazam ravishda tushuntirib boring. Hurmatli o'qituvchilar, har bir o'quvchining maktabga kattalar kuzatuvida kelishini nazorat qiling. Bolani maktabga yolg'iz kelmasligini ota-onasi va yaqinlaridan talab qiling. Bolani maktab dargohida bo'lishi vaqti davomida ularga siz javobgarsiz. Avtotransport haydovchilari, maktabga tutash yo'llarda diqqatli va e'tiborli bo'ling. Tezlikni oshirmang. Svetofor belgilariga rioya qiling. Piyodalar yo'lagidan o'tayotganlarni o'tkazib yuboring. Harakatlanish davomida mobil telefon va gadjetlardan foydalanmang. Yo'l patrul xizmati xodimlari talablarini aniq bajaring. Hurmatli kattalar va ota-onalar, o'quv yili boshlanishi munosabati bilan karantin cheklovlariga amal qilishni yanada kuchaytiring. Bolaning gigiyenik qoidalarga rioya etishini nazorat qiling. Bolaning sog'lom va barkamol o'sib unishida avvalo biz kattalar mas'ulmiz. Yo'lingiz bexatar bo'lsin.